Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. Bugun sizlar bilan genetikadan biz qon guruhlariga doir masalalarni yechishni o'rganamiz. Qon guruhlarini 3ta o'sha bir-biriga o'xshash va 4-sini qo'shadigan bo'lsak, 4ta guruhi bir-biridan farq qiladi. O'sha 4ta guruhdagi aynan genotiplarni belgilash o'sha qon guruhlarining tarkibidagi agglutinogen oqsiliga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun biz agglutinogen oqsili bor yoki yo'qligiga qarab ularning biz belgilanishini genetik yoki o'sha genotipini ko'rib olamiz. Bundan tashqari, uning sinf maktab darsligida bu holat kodominantlik deb berilgan bizada. Masalan, birinchi qon guruhining tarkibida agglutinogenlar umuman bo'lmaganligi uchun ular 0 deb belgilanadi, chunki agglutinogen oqsili umuman uchramaydi. Bu bizada birinchi qon guruh bo'ladi. Ikkinchi qon guruhda esa agglutinogen A bo'ladi, agglutinin B uchramaydi. Shuning uchun buni 0 holatda yoki agglutinogen A gamazigota holatda olamiz. Bu qon guruhi bizada ikkinchi qon guruhni genotipi hisoblanadi. Uchinchi qon guruhda bizada agglutinogen B tarkibida bo'lganligi uchun buni heterozigota holatini 0, gamazigota holatini esa mamnaqa holatda olamiz. Bu genotip 3-chi qon guruhini ifodalaydi. Ko'rib turibmiz, 1-chi qon guruhda bitta genotip bor, 2-chi qon guruhda 2 xil gamazigota va heterozigota holat, 3-chi qon guruhda ham xuddi shunaqa heterozigota va gamazigota holat. 4-chi qon guruhda bitta genotip uchraydi, chunki agglutinogen A va B genlari uchraganligi uchun bu bitta genotipga bo'ladi. Endi bizning savolimizda birinchi va heterozigota ikki qon guruhiga ega yigit va qiz nikohidan, demak, birinchi qon guruh bo'lsa, biz o'sha yigitning qon guruhini shunaqa deb qabul qilamiz, chunki bizada ketma-ketlikda yigit va qiz deyilgan va yigitni bizada birinchi qon guruh deb oladigan bo'lsak, uning genotipida mana bunday holat bo'ladi. Va heterozigota 2 bo'lsa, bu holat bizada gamazigota, bu holat heterozigota hisoblanadi. Demak, turmush qurayotgan qizning genotipi, ya'ni qon guruhi heterozigota 2 bo'ladigan bo'lsa, bu mana bunday holatda bo'ladi. Bizga aytilgan qanday qon guruhga ega bo'lgan farzandlar dunyoga keladi. Gameta olishda mana bundan bitta gameta hosil bo'ladi deb hisoblaymiz, chunki bular bir xil. Bunda esa 2 xil gameta hosil bo'ladi. Birinchisida agglutinogen A ga ega bo'lgan va ikkinchisida hech qanaqa agglutinogen uchramaydigan holat bo'ladi. Va mana bu gameta bilan bu gametani urug'lanishidan bizada shu genotipli organizm hosil bo'ladi va bu ikkalovini alohida yozadigan bo'lsak, ushbu genotipni yuzaga chiqaradigan organizm dunyoga keladi. Biza ko'rib turibmiz, mana bu holat bizada ikkinchi qon guruh, demak, mana bu joyga yozib qo'yamiz, bu ikkinchi qon guruh deb. Bu holat esa biza yozib ko'rganimizdek, bu birinchi qon guruhni ifodalaydi. Demak, tug'iladigan farzandlarning qon guruhi 1 va 2 bo'lish kerak. Bizada 1 va 2 degan javob D javobda bo'ladi. Demak, biza ikkinchi masalani javobiga D ni olamiz. Ikkinchi masalani ko'rib chiqamiz. Bizada qaysi qon guruhiga ega bo'lgan yigit va qiz nikohidan dunyoga kelgan farzandlarda qon guruhi ota-onasinikidan farq qiladi deb savol berilgan. Buning uchun biz javoblardagi genotiplar yoki qon guruhlar ota-onalarga tegishli ekanligini bilgan holda ularni chatishtirsak, ulardan farq qiladiganlar dunyoga kelsa, o'sha javobni olamiz. Chunki bizada ota-onanikidan farq qiladi deb savol berilgan. A javob bo'yicha birinchi qon guruhli ota-onani genotipini yozadigan bo'lsak, birinchi qon guruhni biz bunaqa holatdagi genotip ekanligini bilamiz va keyingi ota-onamiz bizada 4-chi qon guruh ekan, 4-ni genotipi mana bunaqa holatda bo'ladi. Demak, bu organizmdan gameta oladigan bo'lsak, bir xil gameta hosil qiladi. Bu esa 2 xil, chunki ikkita avtosomasi ham bir-biridan farq qiladi. Bular bir-biri bilan chatishtiriladigan bo'lsa, bu heterozigota 2-chi qon guruhli organizm. Bu ikkalani birga yozadigan bo'lsak, heterozigota 3-chi qon guruhli organizm. Biz ko'rib turibmiz, ota-ona 1 bilan 4-chi qon guruhga ega edi. Ulardan dunyoga kelgan farzand 2 va 3 bo'ldi. Haqiqatan ota-onanikidan farq qiladigan farzandlar, demak, A javobdagi ota-onalardan tug'iladi. Shuning uchun bizada 2-chi savolning javobi A javob bo'ladi. 3-chi masala, gamazigota holatdagi 2 va 3 qon guruhiga ega bo'lgan yigit va qiz nikohidan qanday qon guruhga ega bo'lgan farzandlar tug'iladi deyilgan. Gamazigota 2 va 3 bo'lsa, 2-chi qon guruh gamazigota bizada
ikkita aglutinogenga ega bo'lgan mana bunaqa holatdagi genotipga ega bo'lardi. A gamazigota 3 esa aglutinogen B'lar uchraydigan mana bunaqa holat. Va ulardan dunyoga keladigan farzand bu ikkaloligi bir xil bo'lganligi uchun biz bundan bitta gameta olamiz. Keyingizda ham bir xil holat bo'lgani uchun bitta gameta olamiz. Va ikkaloni chachitiradigan bo'lsak, dunyoga keladigan farzand ushbu genotipga ega bo'ladi va bu bizda 4-chi qon guruhining genotipi hisoblanadi. Demak, gamazigota 2 va 3 ga ega bo'lgan o'sha yigit va qizning nikohidan faqat 4-chi qon guruhiga ega bo'lgan farzand dunyoga keladi. Shuning uchun biz 3-chi savolning javobini D javobda belgilaymiz. 4-chi masalamizda turmush qurayotgan yigitning qon guruhi 4-chi guruh, qizniki esa heterozigota 2-chi guruh. Ulardan tug'iladigan farzandlarning necha foizi ota-ona qon guruhidan butkul farq qiladi deyilgan. Demak, bizda turmush qurayotgan yigitning qon guruhi 4 bo'lsa, demak, yigit deb yozamizdi. 4-chi qon guruhini yozadigan bo'lsak, aglutinogen A va B uchraydi. A bizaga aytgan qizning qon guruhi esa heterozigota 2. Qizning qon guruhini 2 heterozigota deb yozib olsak, bu A0 holatda bo'ladi. Bu heterozigota 2-chi qon guruhining genotipi. Va ulardan tug'iladigan farzandlar necha foizi ota-onadan farq qiladi deyilgan. Demak, bundan gameta olsak, 2 xil gameta hosil bo'ladi, chunki o'zi turishida o'zi 2 xil. Bundan ham 2 xil gameta hosil bo'ladi, chunki ikkita otasom 2 xil genga ega. Va bularni bir-biri bilan o'zaro chatishtirib chiqadigan bo'lsak, ulardan tug'iladigan farzandlarni biz ota-onadan farq qiladiganlarni topamiz. Bu ikkita gametadan hosil bo'ladigan organizm gamazigota 2-chi qon guruhiga ega. Va mana bu bilan ikkinchisini biz chatishtiradigan bo'lsak, heterozigota 2-chi qon guruh. Bu ikkalovdan 4-chi qon guruhi dunyoga keladi va oxirgisini oladigan bo'lsa, gamazigota yoki heterozigota 3. Bizda 4-chi qon guruh edi, keyingisi 2-chi qon guruh edi. 2-chi qon guruhlarni va 4-chi qon guruhni olib tashlasak, farq qiladigani bitta bo'ldi bizda. Jami tug'ilgan farzandlar soni 4 ta, bittasi farq qiladigan bo'lsa, proporsiya tuzib olamiz. 4 ta hammasi bo'lganda 100%, bittasini qon guruhi ota-onanikidan butkul farq qilganligi uchun biz buni x% deb topib olamiz. Bu 25% farzandlar, ya'ni 4 ta tug'ilgan farzandning bittasi ota-onani qon guruhidan farq qiladi. Shuning uchun bizda bu masalaning javobi B javob bo'ladi. 5-chi savol, turmush qurayotgan yigitning qon guruhi 4-chi guruh, qizniki esa heterozigota 2. Ulardan tug'iladigan farzandlar necha foizi ota-onaning qon guruhiga genotip jihatdan o'xshash bo'ladi? Mana bu so'zga e'tibor berishimiz kerak, chunki qon guruhlar fenotip jihatdan bir xil bo'lishi mumkin, genotip jihatdan farq qiladi. Masalan, 2-chi qon guruhini olsak, genotipi bir xil bo'lishi mumkin yoki 2 xil, chunki ularda 2 xil holat uchraydi. Shuning uchun biz yigitning qon guruhi 4 bo'lsa, yigitni qon guruhini yozib olamiz. 4-chi qon guruh bo'ladigan bo'lsa, agar bizda A va B aglutinogenlar uchraydi. Keyin qizning qon guruhini heterozigota 2 degan. Demak, turmush qurayotgan qiz 2-chi qon guruhga ega va u heterozigota holatda. Ya'ni bu aglutinogen A keyingisida hech narsa uchramaydi va bu heterozigota holat bo'ladi. Va bulardan gameta oladigan bo'lsak, 2 xil gameta hosil qiladi. Keyingi organizm ham 2 xil gameta hosil qiladi va ularni bir-biriga chatishtirib chiqib, biz savollarga javob topamiz. Mana bu ikkalovini olsak, gamazigota 2-chi qon guruh dunyoga keladi. Keyingi gametalardan heterozigota 2-chi qon guruh, bundan 4-chi qon guruhli farzand va oxirgisidan 3-chi qon guruhli heterozigota holat. Bizga aytilgan necha foizi onaning qon guruhiga, onaning degan savolga javob topishimiz kerak, genotip jihatdan o'xshash. Onani qon guruhi mana bizda xuddi shunaqa genotipni topadigan bo'lsak, bu ham bitta. Agar fenotip deganda, bu ham 2-chi qon guruh, bu ham 2-chi qon guruh, ikkalovini olardik, lekin bizga genotip deganligi uchun aynan shu genotipga o'xshagan bitta. Keyin savolda onaning deyilgan, shuning uchun xuddi shu javobni olamiz. Bu ham xuddi boyagi bundan oldingi masalaga o'xshab 25% ni beradi, chunki 4 ta organizmimiz bizda 100% bo'lsa, bittasi onaning qon guruhiga genotip jihatdan uchrasa, bu 25% ni beradi. Shuning uchun 5-chi masalamizning javobi
acaba bo'ladi. Hurmatli abituriyentlar, qon guruhlarga doir masalalarimiz shulardan iborat edi. Chunki Davlat test markazining savollarida alohida qon guruhidan berilgan masalalar juda kam uchraydi. Ular uchrashi mumkin, masalan, qon guruhlari genetik belgilarga, talissemiyaga yoki o'sha jinsga birikkan holdagi belgilarga birga kelganligi uchun hozir biz aynan qon guruhining o'ziga olingan masalalarni kamroq sonda ko'rib chiqdik. Hozir esa mavzumizning davomi sifatida embrional rivojlanishga doir masalalarni ko'rib chiqamiz. Embrional rivojlanish davri 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Agar yodingizda bo'lsa, birinchisi bu maydalanish, ikkinchisi gastrulyatsiya va uchinchisi ixtisoslashish bosqichi. Masalalar aynan maydalanish bosqichida tushadi. Maydalanish bosqichida hosil bo'lgan zigota dastlab meridian tekislikda, ya'ni uzunasiga bo'linadi. 1-marta, 2-marta yana meridian tekislikda uzunasiga bo'linib, 4 blastomer hosil bo'ladi, chunki zigotaning bo'linishidan hosil bo'lgan hujayralar blastomer deyiladi. 3-marta bo'linishda kondalangiga bo'linish hosil bo'ladi. Bu fanda ekvatorial bo'linish deb ataladi va 1-ekvatorial bo'linishda 8 hujayra hosil bo'ladi. Keyingi bo'linishlar galmaganda ekvatorial meridian ketaveradi va har bo'linishda hosil bo'lgan blastomerlar 2 barobar oshib boradi. Va savollarda bizda 1-ekvatorial bo'linish yoki 2-ekvatorial bo'linish yoki 3-meridian deb berilganda ularni biz ketma-ketlikda yozib kelib, o'sha savol berilgan joydagi songa qarab javoblarni olib ketaveramiz. 1-masalani ko'rib chiqamiz. Bizda Lancetnikda embrional maydalanish bosqichida 3 marta ekvatorial deb berilgan. Bo'lingandan so'ng uning blastomerlari soni nechta bo'ladi? Ya'ni blastomerlar bo'lingan hujayralar. Biz aytdik, 1-bo'linishni meridian deb olamiz. Unda o'sha 1 hujayra bo'linadigan bo'lsa, 2 blastomer hosil bo'ladi. 2-marta ham meridian bo'linish bo'ladi. Bunda 4 blastomer hosil bo'ladi. Undan keyin esa ekvatorial bo'linish, lekin bu ekvatorial bo'linishning 1-martasi bo'lganligi uchun biz 1 ekvatorial deb yozamiz. 4 hujayramiz yana 2 bo'linadigan bo'lsa, 8 hujayra, ya'ni blastomer hosil bo'ladi. Keyingi bo'linishimiz meridian, lekin bizda 2-meridiandan keyin 3-meridian keladi va 8 hujayramiz 16 aylanadi. Undan keyin bu bizda 1-ekvatorial edi, endi 2-ekvatorial bo'linish keldi. Bunda 32 blastomer yoki zigotaning bo'linishidan hosil bo'lgan hujayralar soni 32 yetadi. 4-martamiz bizda meridian bo'ladi. Bunda 64 hujayra hosil bo'ladi. Bizga savolda 3 marta ekvatorial deyilgan. Mana bu 3-ekvatorial bo'linish. 64 hujayramiz 128 hujayraga aylanadi. Ekvatoriallar ketma-ketlikda mana birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi va hosil bo'lgan blastomerlar hujayralarining soni bizda 128 bo'ladi. Shuning uchun 1-savolning javobiga C javobni olamiz. Endi 2-savol. Lancetnik embrionidagi blastomerlar 128 yetishi uchun hujayralar necha marta meridian va necha marta ekvatorial bo'linishi kerak? Aslida mana shu yechim 2-masalaga ham to'g'ri keladi. Faqat bizda 128 blastomer olinganini aytib o'tilgan va necha marta meridian ekvatorial topishimiz kerak. Ekvatorial bo'linish bizga 3-sida to'xtab turibdi, shuncha 3 marta bo'lindi deb hisoblaymiz. A meridianimiz esa 4-sida to'xtab turibdi. Demak, 1-blastomer bizda meridianni so'ragani uchun meridianga biz 4 olamiz, ekvatorialga 3 olamiz. 4 va 3 javobi esa bizda A javobda turibdi. Demak, xuddi shu organizmimizni 128 blastomer hosil qilishi uchun 4 marta meridian, 3 marta ekvatorial bo'linish kerak bo'ladi. 3-masala Lancetnik embrionidagi blastomerlar 8 yetishi uchun hujayralar necha marta meridian va ekvatorial bo'linishi kerak? Bunda oldingi masalaga o'xshaydi. 1-marta meridian bo'linganda 2, 2-marta meridian bo'linganda 4 va 1-marta ekvatorial bo'linganda 8 hujayra hosil bo'ladi. Bizga 8 yetishi uchun necha marta meridian, necha marta ekvatorial? 2 marta meridian, 1 marta ekvatorial bo'lindi. Ya'ni 2-1 degan javob bizda D javob bo'ladi. 4-masalamizda Lancetnik embrioni haqida gap ketgan yana blastomerlari 64 yetishi uchun hujayra necha marta meridian, necha marta ekvatorial. Shuning o'zini davom ettirib qo'ysak ham bo'ladi yoki
Yana boshidan yozadigan bo'lsak, misol uchun 2 ta, 2-chi meridianda 4 ta, 1-chi ekvatorialda 8 ta, keyin 3-chi meridian keladi bizda 16 ta bo'ladi. 2-chi ekvatorial keladi 32 ta va 3-chi meridian bo'lib tugagan bo'lsa, bu 4-chi meridian bo'linish 64 ta bo'ladi. Biz shu joyda to'xtaymiz, chunki 64 taga yetish uchun deyilgan necha marta meridian, necha marta ekvatorial. Oxirgisini olamiz. 4 marta meridian, 2 marta ekvatorial. Demek 4 ga 2 degan javob bizda A javob. Shuning uchun 4-chi masalamizning javobi A javob bo'ladi. 5-chi masala Lancet embrionidagi blastomerlar 256 taga yetishi uchun hujayralar necha marta meridian va necha marta ekvatorial bo'linadi deb savol berilgan. 1-chi meridian bo'linishda 2 ta hujayra, 2-chi meridianda 4 ta. Keyin bundan keyin blastomerlarni hosil bo'lishi ekvatorial bo'linishda kechadi. Bunda 8 ta hujayra bo'ladi. 3-chi meridianda 16 ta, 2-chi ekvatorial 32, keyin 3-chi meridian bo'lsa bu 4-chi bo'ladi, 64 ta. 3-chi ekvatorialda 128 ta va 5-chi meridianda 256 ta. Ya'ni bizda 256 taga yetishi uchun necha marta meridian degan oxirgi meridianimiz 5, oxirgi ekvatorialimiz 3. Demek 5 ga 3 degan javob bizda D javobda turibdi. Keyingi masalamizda lansetnikda embrional maydalanish bosqichida 6 marta meridian bo'lingandan keyin deyilgan. 6 marta meridian. Xuddi shuni o'zini davom ettirsak, bu 6-chi bizda 4-chi ekvatorial bo'ladi, chunki 3-chi ekvatorialda tugaganmiz. 4-chi ekvatorialda 512 ta, 6-chi meridianda esa 1024 ta hujayra bo'ladi. Shuni o'zini davom ettirib qo'ysak, chunki masalada 6 marta meridian deyilgan, 1024 ta hujayra hosil bo'ladi. Shuning uchun bu masalani javobi D javob bo'ladi. Hurmatli abituriyentlar, blastomerlarga taalluqli masalalarimiz ham shulardan iborat, chunki Davlat test markazi savollarida blastomerlarga oid masalalar shu ko'rinishlarda tushadi va bu shu yaqin yillarda tushgan masalalarning yig'indisi mana shu masalalardan iborat edi bizda. Keyingi genetika darsimizda ko'rishguncha xayr.